İşim yok. Selamünaleyküm hürmetli azizler. Bugün merdiven mağrudanız yürek kasarlıkları doğru. Çıkan yaşamız. Bu mağrudan yürek kasarlarını bize kobi isterler. Yüreğinin işini ilk kasarlıyor. Bu da muhum rol oynadı insan hayatında. Ve bunlar ölüm kurtarıştığı zekhattan kan tamır kasarlıkları bugün bu oranda bize yukarı birinci oranda duran. Bu kan tamır kasarlıklarının kupayışı, Nin kilip çıkışı doğrusu sıra turdun çıkışı bile kumarı Yani ovkatlanışın notu, metabolik sindromun rozlanışı, taşkı muhutunun tasarı, çiğ kişinin tasarı ve not olan turmuş tarzları bunlar hamması yürek kasarlıklarıyla oluşturuyor. Bu yürek kasarlıklarının işimi kasarlıklarından taşkarı yana bir katta grupta kasarlıkları var eken ki bu kardiyemiyapatiyelerdi bakın. Kardiyemiyapatiyelerin işimi kasarlıkı kuşak kitabı. Çünkü biz de korkandık ki şimdi kasarlıkta bir gün uçuşa diken uçuşa hazırlaştığını, uçuşa yürek sohası da ağırlığını, uçuşa kan, yürek kan enerjinin, katta küçük kan enerji doyuralarındaki buzuluşunu, yani yürek içi boşluğunun yüzeye gelişini, klinik bilgilerini kurşunuz. Ama bu kardiyomiyopatiler, yüreğinin işimi kasarlıklardan tübden farklı derken, yani şu kardiyomiyopatilerin tarkalış derecesi, bugünkü günde umumi kasarlıklar olsa, yürek kasarlıkları olsa, her 100 mindeden 10'da 15 tane adam doğru gelir. İkinci bir hususiyeti kardiyomiyopatiler yaş erkekler ortasında kopya oluşturuyordu. 40 yaştan 60 yaş geçe bunun aralığında bu kasarlığı bir de kopya. Ve bu kasarlık isteğinden çıkmasın ki eğer bir var sıkı müracaat kılabiliyen bu. Yani önde kan enerjinin katta küçük kan enerji doyarılardaki yani sürünkeli yürek içi boşluğunun bilgiler, ayollarda şiş, kan sıraş, lablarda kokarış, akrasyonoz bilgiler bula diyen bu da. Bunu değil. Bemollar cinsi erkek bula diyen bu da kopunca. O bunun 40 yaştan 60 yaş geçiyor arasında yaşı bula diyen bu da. Ama o derece katta saval bu işler çıkarak. Bunu da yok bemolda. Kardiyomiyopatiye yok mu diyen. Bunu şu sohbada bugünkü mavzumuzda görüyoruz. Kardiyomiyopatiyeler bu yürek, muşak, kavatırın. Türlü sebeplerine göre distalik, not spesifik zararlanışı. Yani kardiyomiyopatilerde asosiy bilgi distrafiya. İşimiye bu muydu? Muskül kavatının distrafiyası güçlüydü. Ne sebepten uçraşı muskül kavatının distrafiyası bugün günde uncalık hem anlayamaz. Oğlumlar iki de katta Vos taklifte kıyan 95. yılda 3'te katta grupka bulgen birinci dilatasyon kardiyomiyopatiler ikinci cüze kubu şeydi asosan 60-70 foiz kardiyomiyopatilerin asosiy kısmı dilatasyon kardiyomiyopatiler ikinci kısmı hipertrafik kardiyomiyopatiler bunlar 20 foiz geçiyor bu şeydi o cüze kan miktarda 5-6 nanam kan miktarda restriktif kardiyomiyopatilerin uçrayışı mümkün. Bu kardiyomiyopatilerin hammasının bir simptomga kelgani birlashtirganligining sababi bularni yuqorida aytganimdek asosida yurak muskulining distrofik o'zgarishlari yotadi. Bundan tashqari spesifik kardiyomiyopatilar borki, bunday kardiyomiyopatilar mushak qavatining ayrim zonalarini, ayrim uchastkalarini distrofik o'zgarishlarga xos bo'lgan o'zgarishlar bo'lib turib, şu zonalarda, şu uçaskelerde dilatasyon ve hipertrafiyanın bilgilerini kurşunlar. Bunda spesifik kardiyomiyopatilerde işimik kardiyomiyopatiler, yani yürek infarktından kin kilip çıkadigen, yok ki kardiyosklerozdan kin rivojlanadigen kardiyomiyopatiler. İkincisi, yürek klapanlarının nuksanı bu tüfeyle kilip çıkadigen, paroklardan kin kilip çıkadigen kardiyomiyopatiler ve hipertrafik kardiyomiyopatiler. Yallanıştı kiyin kiladigen kardiyomiyopatiler, metabolik kardiyomiyopatiler yani endokrin, amiloidoz ve avitaminoz halatlarda uçuradigen kardiyomiyopatiler. Kiyin ki ruhumuz generalizasyon yani sistemlik kasalliklerde uçuradigen ve sistemlik kasallikler sobiga kelip çıkadigen kardiyomiyopatiler. Kiyin ki halatta bize itamız kardiyomiyopatilerin bugünkü kundagi patogenizini düşündürüşü kubra sistem kasarlıklarla bırakılıp manada düşündürür. İkincisi, yürekler distrafiyası neticesi yüzeye giredigen kardiyomiyopatiler.
nerv mushak shikastlanishi, miyopatiyalar hisobiga kelib chiqadigan kardiomiopatiyalar va allergik hamda toksik reaksiyalar hisobiga kelib chiqadigan kardiomiopatiyalar. Ammo bular diffuz jarayon bo'lgan bo'lmaydi. Ularda lokal qismi yurakning zararlanishi mumkin. Shuning uchun spesifik kardiomiopatiyalar guruhi ajratilgan. Shulardan bugun shuni ko'rib chiqadiganlarimiz birinchi o'rinda dilatatsion kardiomiopatiya. Ya'ni nima uchun biz qanday holatda dilatatsion kardiomiopatiya deyishimiz mumkin? Agar yurakning bo'lmachalarining va qorinchalarining gipertrofiyasi va dilatatsiyasi bo'lib, uning asosida yurak mushkullarining distrofiyasi yotgan bo'lsa va bu surunkali yurak yetishmovchiligi bilan xarakterlanadigan kasallik bo'lsa, bunday holatda biz dilatatsion kardiomiopatiya deymiz. Ya'ni dilatatsion kardiomiopatiyaning o'ziga xos xususiyati yurakning hamma tomoni kengaygan bo'lishi. O'ng qovuncha, chap qovuncha, chap bo'lmacha ham o'ng bo'lmacha. Bu gipertrofiyaning natijasida dilatatsiyaga uchragan bo'lishi. Yurakning muskul qavati juda kengaygan, yurakning obyomi kattalashgan. Ya'ni ruscha bichi serce deydi ruscha, shunaqangi holatda katta bo'lgan. Ammo bu muskullarning qisqaruvchanlik xususiyati susaygan. Shuning hisobiga yurak yetishmovchiligining, ya'ni surunkali yurak yetishmovchiligining belgilarini biz ko'rishimiz mumkin. Dilatatsion kardiomiopatiyaning ikkita kelib chiqadigan etiologiyasi ikkita katta faktor ajratilgan. Birinchi genetik faktorlar, ikkinchi egzogen faktorlar. Genetik faktorlar ya'ni urug' nasl surish yo'li bilan ko'riladigan bo'lsa, ya'ni otasida, avlodida shu kasallik uchraydigan bo'lsa, uning bolalarida ham qaysi bir miqdorda protsentda shu kasallik uchrashi mumkin. Yana buni ko'rsatmasi, dokazatelstvo qilib beradigan tomoni, ularda bir xil HLA antigenlari topilgan. İkinci grupta egzogen faktörler, yani bu egzogen faktörlerde bir neçe grup omillerini kursatçımız mümkün. Yani miyokarditlerden kiyin bulabilen kardiyomiopatiyalar. Bu 15% miktarda buluş mümkün. İkinci surunkalik alkalizmde cüda kumçur edilen kardiyomiopatiyalar. Ve endokrin kasalliklerde. Ve ikincisi yutkazılgan virüs infeksiyelerden kiyin asıl bulabilen kardiyomiopatiyalar. Biz yerlarda aytganmiz, surunkali alkalizm juda ko'pga mushak qavatining zararlanishiga olib kelishini biz bilamiz. Ikkinchi endokrin kasalliklarda zob, teratoksikozlar yoki endemik zob achaklarda bo'layotgan zobning funksiyasining, qalqonsimon bezining funksiyasining susayishi, ya'ni miksedema kasalligining uchraydiganlari. Keyingi zobning grippda va grippdan keyingi bo'ladigan asoratlarda yurak yetishmovchiligining kasalliklari keltirib chiqarish mumkin. Yani bu holatlarda dilatatsion kardiomiopatiya chiqadi. Men yuqorida ham aytdim, patogenezida asosan immunologik reaksiya, ya'ni immunlik reaksiyasi bilan patogenezi bugungi kunda tushuntiriladi. Ya'ni allergen bu tashqi muhitdan qonga tushgandan keyin uni immun hujayralar kutib oladi. Va organizmda allergik antitela paydo bo'ladi. Ya'ni bu antitelaning paydo bo'lgani yurak muskuliga qarshi bo'lgan antitela. Yurak muskulini zararlaydigan antitela paydo bo'ladiki, bu ikkinchi marta shu allergen tushganda buni tayyor holdagi antitela kutib oladi. Bu antitela bilan birgalikda makrofaglar birga keladi, chunki antitelani toshib yuruvchi narsa bu makrofag. Mana shu uchalasi birga qo'shilib immun kompleksni hosil qiladi va bu immun kompleks keyingi etapdagi allergik reaksiyaning davomiyligiga sabab bo'la oladi. Va bu allergik reaksiya muskul qavatida uchraydi, ya'ni aktinomiyazinning qisqaruvchanlik xususiyatini yo'qotishga olib keladi. Buning natijasida yurak muskullari gipertrofiyaga va keyinchalik dilatatsiyaga uchraydi. Kasallikning boshqa boshida diastolik kengayish, ya'ni darajasi sistolik kengayish darajasidan teng bo'lgan hollarda, ya'ni buni Frank-Starling qonuni deydi. Bu ikkala holatda hali yurak yetishmovchiligining belgilari uncha rivojlanmagan. Yurakning qon aylanish kuchi jismoniy zo'riqishlar vaqtidagina o'zini sezgirishi mumkin. Ba'zi bir vaqtlarda periferik tomirlarda qisilishi hisobiga yoki ularning qon aylanishining ba'zi kamroq belgilarini
kuzatish mumkin. Lekin vaqt o'tishi bilan bu kompensator mexanizm orqaga qaytgan holda u muskul o'z kuchini qayta tiklay oladi. Ammo vaqt o'tishi bilan bu kompensator mexanizm o'z muddatini o'tab bo'lgandan keyin muskullarda keyingi yurakning distrofik o'zgarishlarining rivojlanishi natijasida yurakning minutlik urishi hajmi kamayadi. Chap qarinchaning diastolasi bosimi oshadi va yurakning kengayishi davom etadi. Mana bu holatda yurak yetishmovchiligining kompensator qismdan dekompensatsiya jarayoniga o'tganligini ko'rsatadi. Ya'ni toj arteriyalarining perfuziyasi buzilib, shu subendokardial ishemiya rivojlanishi mumkin, ya'ni kuzatilishi mumkin. Mana bu holatda o'zi bemorlarning kichkiy borib oyoqlarida shishning paydo bo'lishi va bu shishlarning doimiy xarakterdaligi, bu shishlarning oyoq uchlarida sianozlarning paydo bo'lishi va bu shishlar yuqoriga qarab qorin sohaga, undan keyin qo'l oyoq sohalarida bo'lishi bu kasallikning dekompensatsiya bosqichiga o'tganligining belgisini bildiradi. Ya'ni bundan tashqari patogenezda muhim bo'lib o'ylaydigan ba'zi bir holatlar borki, yuraklarning periferik qon borishining yetishmovchiligi natijasida aldosteron, renin angiotensin va aldosteron sistemasining buzilishiga olib keladi. Ya'ni bu qorinlarning, tomirlarning yana kompensator avval boshda qisqaruvchanligiga, keyinchalik periferik qon tomirlarining sistemalik spazmiga sabab bo'la oladi. Bu sistemalik spazm bo'lgandan keyin organizmda suv almashinuvining buzilishi paydo bo'ladi. Ya'ni organizmda natriy ushlab qolinadi, natriy bilan birga suv ushlab qolinadi. Buning natijasida buni narsa qonning stazi yuzaga keladi, ya'ni qonning miqdori ko'payadi. Suyuqlikning bu yurakka kuchining, shusiz ham yurak kuchining o'zi kamida, bu yana yurakning zo'riqishiga olib keladi va buning natijasida yana o'sha aytganimizdek porochni quruq klinik belgilar, surunkali yurak yetishmovchiligining klinik belgilari yana oshib boradi. Mana azizlar, bir de ko'rsatilgan slaydimizda gipertrofiya, dilatatsiya, kardiomiopatiyaning ko'rinishi, yurak mushaklarining xordalari ko'rinib qalinlashganligini, ularning qon bilan ta'minlanish darajasi juda sustlashganligini, shuning uchun distrofiyaga uchrashgan oqarib bir holatda qolgan yurak mushaklarini ko'rib turibmiz. Keyingi slaydimizda ham mana shunday yurak kameralarining qanchalik kamayganligi va uning devor qalinligining juda qalinlashib, u og'irlik massasini oshganligini ko'rsatadi. Klinik belgilar. Klinik belgilarni biz ikkita guruhga ajratish mumkin. Umumiy kardiomiopatiya simptomlari birinchi boshlanadigan kompensator davridagi kardiomiopatiyaning belgilari, ikkinchisi dekompensatsiya borida kardiomiopatiyaning belgilari. Dilatatsion kardiomiopatiyaning belgilari boshda hansirash. Bu hansirash har kunlik bemorning kunlik fizik aktivligini bajargan holda bemorda hansirashning paydo bo'lishi. Nafas olishning tezlashishi shu hansirashga qarab va bunda kechqurunlarning oyoqlarda shishning paydo bo'lishi va bu shishlarning kechqurunga kelib turib ertalabga turganda bu shishlarning yo'qolishi. O'zi aytmoqchimanki, avval belgilarimiz juda kompensator xususiyatga ega bo'lib va vaqtinchalik bemor dam olgandan keyin yoki o'zini tinchlik holatga o'tgandan keyin uning yuragining tez urishi ham taxtikardiyasi, uning pulsining normaga kelishi, yurak tonlarining normallashishi yoki shishlarning yo'qolishi bu kompensator mexanizmiga xos. Ya'ni demoqchi bo'lganimiz, bo'lmachalar bilan periferik tomirlarning qisqaruvchanligi bir xil. Mana shunday holatda bu kompensatsiya bosqichini o'tadi. Lekin ammo bu kompensatsiya bosqichi vaqt o'tishi bilan dekompensatsiya bosqichiga o'tadi. Ya'ni yurakning qisqaruvchanlik diastolik disfunksiyasi rivojlanib boradi. Diastolik disfunksiyasi. Buning natijasida o'pkaning o'pka qismlarida qonning dimlanib qolishi va bunday holatda dimlanib qolish sababiga
ukka arteriyasining klapanining vaqtidan oldin yopilishi, ya'ni ot gupuri deymiz, ritm galopa simptomining paydo bo'lishi, bemorlarda taxikardiyaning bo'lishi, ba'zi bir holatlarda sistolik shovqinlarning yurakning hamma tochkalarida eshitilishi bu asosiy belgilardan biri. Diastole dilatatsion kardiometrining tez paydo bo'ladigan belgilaridan yana biri xilpillovchi aritmiya. Yani bemorlarda juda ko'p vaqtda mercatorli aritmiya uchrashi mumkin. Ko'proq taxikardiyalik formasi. Undan keyin yurak perkussiya qilganda yurak chigarlarining hamma tomonga kengayishi. Auskultatsiya qilganda ichida sistolik shovqin, mitral klapanning yetishmovchiligi yoki kompensator mitral klapandan keyin uch tabaqali klapanning yetishmovchiligi belgilari. Va ukka arteriyasining ikkinchi tonning aksentini eshitish mumkin. Bundan tashqari qorin qorinchalar dilatatsiyasi, ya'ni uning muskul qavatining juda kengayib ketishi hisobiga o'sha muskul qavatining ichida qorinchalar ichida tromblarning paydo bo'lishi. Va bu tromblarning ba'zi bir hollarda kuzatiladigan asoratlari, ya'ni tromboemboliya kasalligini keltirib chiqarishi. Va bemorlar ko'pincha mana shu tromboemboliya kasalligidan olamdan o'tishadi. Mana bu asosiy klinik belgilar deb hisoblanadigan bo'lsa, bundan tashqari bu kasalliklarni diagnostika qilish instrumental belgilardan instrumental tekshiruv usullaridan ham biz keng foydalanamiz. Xususan juda ko'p bo'ladigan elektrokardiografiya. Elektrokardiografiya ko'pincha chap qorinlar gipertrofiyasi. Chap qorinlar gipertrofiyasidan tashqari o'ng qorinchi gipertrofiyasi. Bundan tashqari depressiyaligi isti segmentning depressiyasini ko'rish mumkin. Va bundan tashqari blokadalarni ko'rish mumkin. Bundan tashqari chap qorinchani yoki o'ng qorinchani ko'chok vis tutamining blokadasini. Bundan tashqari ko'riladigan xilpillovchi aritmiya bu kasallarda va AB blokadalar bu bemorlarda uchrashi mumkin. Bundan tashqari biz kasalliklarning ikkisini qilganimizda dinamikada ko'rganimizda kasalliklarda ishemiyani topmasligini. Mana shu bilan ham bunday kasallar yoki ko'pincha hollarda gipertrofiya ikkala qorinchalar gipertrofiyasi deb ikkiga xulosasini bergan bo'lishi. Mana shunday holatlarda biz albatta bunday kasalliklarda dilatatsion kardiometriya yo'qmi degan savolga javob berishga harakat qilishimiz kerak. Bundan tashqari ekokardiografiya tekshiruvlari, ekokardiografiya tekshiruvlari juda ko'p bizga ma'lumot beradi dilatatsion kardiometriya to'g'risida. Ya'ni dilatatsion kardiometriya bo'lishim yurakning qisqaruvchanlik kuchi, ya'ni faza vibrat normada 55 dan 65 bo'ladigan bo'lsa, bunday bemorlarda hatto 30%, 27, 21% tushib qolgan holatlarni ko'rganmiz. Ya'ni yurakning qisqaruvchanlik kuchi juda kam bo'ladi. Bundan tashqari gipertrofiya ikkala qorinchalarning devorlarining qalinlashganligini ko'rsatadi. Bundan tashqari ikkita klapanlarda ham klapanlar yetishmovchiligi, ya'ni gipertrofiya va dilatatsiya hisobiga majburiy klapanlar yetishmovchiligi paydo bo'lganini ko'rsatadi. Bundan tashqari uplatnenie mishni tkani deb bo'lishi mumkin, ya'ni muskul qavatining qattiqlashishi va uni fibroz to'qima bilan almashinuvi. Mana bu ikkiga ekokardiografiyada bo'ladigan xos belgilar. Mana endi keyingi aytmoqchiman, rentgenografiyada mana sharavidni forma rentgenografiya. Rentgenografiyada ikkalasida ham yurak tomiri ikkita tomonga yurak bo'lmachalari, yurak qorinchalari kengaygan, yurak sharshimon sifatga kelib qolgan yoki bichi serta deb yoki sharavidni forma serta deb tushuntiriladi ko'pincha. Bu ham shu dilatatsion kardiometriyaga xos bo'lgan belgilar turiga kiradi. Ikkinchi katta guruh kasalliklari hipertrofik kardiomiopatiyalar. Bu dilatatsion kardiomiopatiyaga nisbatan biroz kam uchraydi, 15% atrofida. Ammo klinik kechishi jihatdan dilatatsion kardiomiopatiyaga nisbatan og'irroq kechadi. Dilatatsion kardiomiopatiyaga nisbatan uning prognozi, oqibati uncha yaxshi emas. Kasallarni tezroq o'limga olib keladi. Bunday hipertrofik kardiomiopatiyaning
Yani kupınca kasalar 50 koyuşlar falan da bemorlarını tusattan uyumlu okuyor. Yani tusattan uyumlu bemorlarda yürekmin diastali yetişmeyişliği kup yuvarlanır. Bana bilhassa son kardiyonu patlarında sistalist kimi destansızsa bunda diastalist kimi destansız. Yani bemorların yürek muskulu kıskarır. Ama şu kıskarış neticesi gipertrofik kardiyem yapatın, ahire geçe kıskar olmuyor. Bana bu ahire geçe kıskar olmasının sebebi, yani yüreğinin muskul kavatının taşkıya yemez, içkari tamamen kadar buluşsun. Bana muskul kavat bilen bergenlikte, onun kardiyanlı kısımlarının gipertrofiyası bunun yol koymuyor. Bana şunun neticesi de, bu değil. Kasarlıklar kuprak, tez rojlanadı ve kollarda ölüm bilen tugashi mumkin. Gipertoniya azizlarim keyin ko'rsatilgan mana gipertrofik kardiomiopati e'tibor berib qarasalaring boshlang'ich holatda muskul qavatining gipertrofiyasi, keyinchalik holatda chap qorinchaning o'ng va chap devorlarining, keyinchalik qaraydigan bo'lsak, qordalni qismlarning gipertrofiyasi. Buning natijasida yurakning ya'ni chap qorinchaning abiomi hajmi qon sig'ishtiradigan hajmining kichrayib borishi muskul qavat kengayishi bilan abiom kichrayib ya'ni bunday bemorlarda sistola vaqtida kerakli qonning miqdori tashqariga chiqmaydi chunki bunda diastola bo'lgan muskul qaytarib sistola bo'lishga qarshilik ko'rsatadi shuning uchun bu bemorlarda diastolik ya'ni qonning yurakning ichida qolib ketadigan qonning miqdori kun sayin sekin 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 oshib boradi. Mana bu diastolik yetishmovchilik keltiradi. Gipertrofik kardiomiopatiya mana rasmda ko'rsatilgan yurak muskullarining qanday holatda gipertrofiya bo'lib ketgani, uning ichkariga qarab o'tganligi, uning massasining oshib ketganligi ko'zda ko'rishimiz mumkin. Ertaga hipertrofik kardiyomiopati 0% da uchraydi. 78 no obstruktiv hipertrofik kardiya bo'ladigan bo'lsa, 30% da ikki turi bor hipertrofik. Obstruktiv turi va no obstruktiv turi. No obstruktiv turi 80% bo'ladigan bo'lsa, obstruktiv turi 20%. Xuddi bronxitda nafas yo'llari kasalligi, ya'ni meniskusning ichkariga qarab o'tishi natijasida bunda obstruksion sindrom bizda kuchli rivojlanadi. Etiologiyasi asosan irsiy gipertrofik kardiomiopati ko'pincha oilaviy rivojlanadi. Patogenezi asosan patogenezi genetika bilan tushuntiradi. Kardiomiopatlarning kardiomiotitlarning desak uning muskul qavatining rivojlanishi uning distrofiyaga uchrashi buning natijasida yurak mushaklarining gipertrofiyasi. Gipertrofiya shunday abyomda shunday holatda bo'lishi mumkin. Yurakning hajmini ichki polasini obstruktiv holatga keltirib qolishi mumkin. Va bunda qonning chiqishi juda qiyin holatda. Sistola vaqtida qonning yuqori tashqariga chiqarishi juda katta qarshilikka uchraydi. Diastola oxirigacha olib boradi. Shuning uchun bunday kasallarda diastolik yetishmovchilik rivojlanishini ko'rishimiz mumkin. Klinik belgilari ko'pincha klinik belgilari gipertrofik kardiomiopatiyani to'satdan paydo bo'ladi. Chunki bu genetik kasalliklar ko'proq turiga kirganligi sababli klinik belgilari ko'proq yurak qisish xuruji tez-tez rivojlanadi. Hansirash bemorlar nafas yetishmovchiligidan, qansirashdan uning asosiy sabablari bo'lmachalarning fibrillatsiyasi yoki taxikardiya holati, yurakning haddan tashqari kichrayishi, polosining kichrayishi, abiomining kengayishi. Bunday holat bemorlar ko'pincha to'satdan o'limga, chunki anamnezda yurak kasalligi uchramagan, ishemiya bo'lmagan, stenokardiyasi bo'lmagan. Ama bemorlar, bunday bemorlar ko'pincha taxikardiya holati bilan keladi. Va bu taxikardiyaga e'tibor bermaslik, tekshirilmaslik holatda
keyinçalik ne diyorum onlarda, beni zaten ismi tez ürünü okuyor için halat bozuldu. Bu ne kasalarda yüreklerini mesela yapıyorsun. Yüreğinin ağabey blokada anası. Çünkü kon basımının yukarı variyabilirliği, balans yürüyüşü, düzeltilişi. Bemorlarning shikoyatlari nimadan? Nafas qisishdan, jismoniy zo'riqishdan, tosh orqasida og'riq, taxikardiya, bosh aylanishi, hushdan ketib qolish. Mana bu shikoyatlar bilan bemorlar ko'pincha sizga murojaat qiladi. Keyinchalik yurak yetishmovchiligi belgilari, yana oyoqlarda yuqori qadamda ishish, bu shishlar tiyanozi bilan birga bo'ladi. Keyinchalik qorin sohasida shishning bo'lishi, ya'ni anasarkaning rivojlanishi. Bypass'dan ko'rganimizda yurak tutroq holatini yoki tutroq aritmiyasini qo'limiz bilan bypass'dan yurakning uchining ancha kengaygani chap tomonga qarab ko'rishimiz. Auskultatsiya qilganimizda aorta qismida chap qorinjani yurak go'shkasida deymiz. Sistolik shovqinlik borligi borligi va o'pka arteriyasi ikkinchi tonning kuchayishi, sistolik shovqinning o'pka uchida, yurak uchida eshitilishlari bu kasallikning asosiy belgilaridan biri hisoblanadi. Ammo kasallikning diagnostikasiga kiradigan bo'lsak, klinika va anamnezdan tashqari juda katta rol o'ynaydigan elektrokardiogramma. Bunda chap qorinchaning gipertrofiyasi, esti segmentning depressiyasi, tishchanin manfiyligi, patologik qut tishchanin paydo bo'lishi va ko'krak umurqa ko'krak epitelilarida tarmoqlarida o'tkazuvchanlikning susayishi, fokus kontrol intervalining kengayib ketish holatlari uchrashi mumkin. Elektrokardiografiya, EKG-kardiografiyada 60% holda asimetrik hipertrofiya belgilari, 30% holda simetrik hipertrofiya, 10% holda hipertrofiya, 10% da yana cho'qqi gipertrofiyasini ko'rish mumkin. Mana bu holatlarning topilishi, aortal qismining, aortaning yoki klap mitral klaplarning holatining yuzayishi, buzilishi, ularning hammasi to'siqlarning kengayishi, aortal klaplarning, mitral klaplarning yetishmovchiliklarining keltirib chiqarishi yoki EKG prezentlariga belgilarining topilishi hipertrofik kardiomiopatiyaning diagnoz qo'yilishini uncha qiyinlashtiradi. Davolash ikkalasiga ham taalluqli, dilatatsion kardiomiopatiyaga hipertrofik kardiomiopatiyada birinchi jismoniy zo'riqishni kamaytirish, ikkinchi beta blokatorlardan foydalanish. Miqdor jihatdan beta blokatorlar nima qiladi? Ya'ni ular taxikardiyani oldini oladi, yurak urishini susaytiradi. Bu bilan yurakning charchog'ini ancha kamaytiradi. Ikkinchi holati qon bosimini tushirishga sabab bo'ladi. Ya'ni yordamlashishi mumkin degan. Keyin kalsiy antagonistlari, fenapril, lizaptin. Bular aslida ko'pincha pristup bo'lgan vaqtda mitral arritmiyaning taxikardiya formasi yoki paroksizmal taxikardiya belgilari bo'lganda bir martalik yoki ikki martalik qo'llanishi mumkin. Keyingisi qo'llanilgandan so'ng yuraklarning muskul qavatining kuchini ko'paytirishga kardiotoniklar foydalaniladi. Bundan tashqari keyingi qo'llanilgan dorilar siydik haydovchi dorilar, kardiomiopatiyada qonni suyultiruvchi dorilar, kardiomiopatiya, ya'ni geparin, geparinga o'xshagan suyidik haydovchilardan asosan ishlaydigan, biz yuqorida ham ko'p vaqtda aytaman, juda ko'p talabalarga suyidik haydovchilarni ashuda katta guruhi bor. Birinchi guruhi buyrakning qavuzlog'iga, ya'ni pitlivi diuretik. Pitlivi diuretiklarga deydigan o'sha tarsi, protsin, o'sha lazis va hokazo. Bu dori darmonlarning qiladigan ta'siri reabsorpsiyani kuchaytiradi. Ya'ni reabsorpsiyani kuchaytirib, u tashqariga chiqib turib ketadigan
oqsil va boshqa moddalarning chiqib ketishini yana kuchaytiradi. Ammo bu dori vositasini qo'llashga biz majburmiz birinchi, ikkinchi, uchinchi kunlar. Bundan keyingi vaqtlarda biz ikkinchi guruh sidik haydovchilar bor-ku, bu onkotik sidik haydovchilar, ya'ni astmatik yurish, astmatik. Bu ko'pincha miyada shish bo'lgan holatda, miyaga bosh miyada zo'riqish bo'lgan holatlarda qo'llaniladigan guruh preparat. Keyinchi yana uchta uchinchi guruh sidik haydovchi dori vositalari bor-ku, bular preparat antidiuretik. Ya'ni bu aldosteronning organizmda ishlaydigan antidiuretik gormon aldosteron shu aldosteronni blokirovchi. Ya'ni aldosteronning ta'siri yo'qolganligi sababdan diurez ko'payadi. Bunga juda ko'p ishlaydigan, unda ko'p qo'llaydigan perasperon dori vositasi kirishadi. Biz praktikada juda ko'p qo'llaymiz. Buni qanday, qay darajada qo'llash bu vrachning mahoratiga bog'liq. Keyingi uchraydigan kardiomiopatiyaning turi restriktiv kardiomiopatiya. Juda kam miqdorda uchrashadi, ammo uchraydi. Restriktiv kardiomiopatiyaning juda prognoz jihatdan juda og'ir kasallik. Bu kasallikning davolash imkoniyati juda kam va bu kasallikning biz qiladigan simptomatik terapiyaga yordam bermaydi. Ya'ni bunday bemorlarda yurakning shikastlanishi hisobiga diastolik disfunksiya olib boradi. Ya'ni diastolik disfunksiya holatida restriksiya yuraklarning ichki qavatining endotelial qavatining ko'proq zarar ko'rishiga olib keladigan kasallik hisoblanadi. Bu bunda gipertrofiyaning restriktiyada rivojlanishi bu gipertrofik kardiomiopatiyadan farqli. Va bu kasallikda ko'p rivojlanadi. Bunda qorinchalar devorining ichining zichligining oshib ketishi. Buning sababiga ko'ra endo yoki miokardda fibroz to'qimaning rivojlanishi juda ko'p. Buning kasalliklar qachon ko'p uchraydi? Qaysi kasalliklar? Bu ko'pincha qo'shimcha kasallik bo'lib kelishi mumkin. Amiloidozda, sarkoidozda, sklera sistemi, sklerodermiyada, yana glukoginoz, yurak kasalliklarining shikastlanishlarining olib kelishida, dori vositalar bilan olib keladigan shikastlanishlarda. Bunda chap va o'ng qorinchalarning va orqa arteriyasining bosimi, o'pka arteriyasining bosimi oshib ketadi. Buning natijasida ham o'pka nafas yetishmovchiligi, ham yurak yetishmovchiligining tez rivojlanishiga sabab bo'lishi mumkin. Klinikasi restriktiv kardiomiopatiyadan xuddi oldingiga nisbatan bunda yurakning hansirashning, yurak belgiga yetishmovchiligining belgilarini kelishi, ya'ni hansirash, yurak yetishmovchiligi xususlarining paydo bo'lishi. Bundan keyingi ikkinchi qo'shimcha kasallik yoki onovoy kasallik deymiz, o'sha amiloidozning bo'lishi, o'sha boshqa sarkoidozning uchrashi va bu kasalliklarni ham belgisi bilan birga kelganligi uchun buni diagnostika masalasi juda qiyin. Ekokardiografiya ko'rganda bunda chap bilmachala va o'ng qorincha kattalashgan bo'lishi mumkin. Restriktiv kardiomiopatiyada jismonan zo'riqishi, nafas qisishi juda ko'proq uchraydi. Buning diagnostikasida asosan funksiya serdi katta rol o'ynaydi. Ya'ni bunday holatda funksiya qo'yganimizda bunda yuraklar distrofiyasining holatini ko'rishimiz mumkin. Bunda patologik patogenetik ta'sir qiladigan dori vositalari bo'lmaydi, yo'q. Ammo oxirgi vaqtlarda peristaltika serdi, ya'ni yurakni qayta peristaltika qilish operatsiyalari bunday bemorlarda ko'proq qo'llab ko'rildi. Va hozircha ularning bir ijobiy natijasini ko'rganmiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Avval savollaringiz bo'lsa bizga onlayn orqali murojaat qilishlaringiz mumkin. Hammalaringizga rahmat.